Ana hurmatli obunachilar, birinchi qoringa butti tug'ilganlar bular endi. Bular narxi nech bo'lgan aka? 7.5 oylikmi deyman endi? Bu 7.5 oylik, anishtakdagi rahmat. Nariga? Shoxli so'raganlar, xonadon bog, joylari sifat. Bu rossiyskiymi yo? Rossiyski o'zi. Chist-chi, a? Rossiya sarob qatdan olgan, sen chop qo'ying. Bu narxi nech bo'lsa so'rayman. 17 milyon bo'lsa, ot beradigan joy bormi yo'qmi? Nechinchi tug'ishi bu qari emasmi? Yo'q, uchinchisini tug'adi. Rossiyskiyga tish o'ynalmaydi. Tishini ko'rasiz. Tishini qay bitta ochib ko'ringiz, odam qiziqdi. Yo'q, qimmatli bo'ldi. Tishlari ham mana dahshat. Tishlari ham zakoni ekan. Qoyilman ekan. So'skalari ham zo'r. So'skalari yuvosh mana hozir. Men mollar mana oyoq ko'tarishlar yo'q, hurmatli obunachi. Necha oylik bu bog'oz aka? 7 oylik bog'oz. 7 oylik bog'oz. Ozgina kutib qolsalganda 17 milliondan sizga beradigan joyi bormi yo'qmi? Aka, bu yetilganini tomosha qilasiz, yelinini. Ozgina vaqti bo'lsa. Ha, shachi bu burchagiga qo'yib qo'yamiz, bekitib. Bu mana 17 milliondan sizga beramiz, hurmatli obunachilar. 2 oylik bor-da, 2 oy bor-da. 7 oydan o'tganmiz, 2 oy bor. Bizada mana hozir shoxli variantlarga keldik. Aka, bu 8 oydan o'tibdi. Ha, o'tdi. Mana bizotlar ham kelish boshladi. Narxi nechu, necha chiqarib? 3.5 tug'adi. Toshkent olami bu? Toshkent olami. 3.5 tug'adi. 21.5 million beraman. 21.5 million siz bera olasizmi yo so'ra olasizmi? So'rayapman, kelishtirib beraman. Kelishtirib beramiz. Mana hurmatli obunachilar. Bu shunisi ham shunaqa narx. Xudo xolasa. Bu necha chiqaron ekan? 300 tug'ar. Ha? Bu qo'yilman ekan. O'zi ham mana so'skani mana. Sasoklari endi dahshat. Paqiri qo'yib qo'yib, bemalol soqsanglar bo'lar 300 chiqaronga. Chelak tishirdigan aytsak bo'lar. Yo'q, nech pul buni narxi? Buni 24 million so'rayapti. So'ralyapti-da, 24 million. Mana akalar, voy, hali to'ldiradi bu. 25 ta sut bemalol beradimi? Bemalol. Mana sizga 25 litr sut 5 mingdan deganda 125 ming. Bular galishli frizlarga o'xshab ko'p yemaydi aka. Kam yeydi, ko'p sut beradi. Shunaqa, kam yeydi, ko'p. Buni dalaga olib chiqib olsa ham bo'ladi, bemalol. Hurmatli obunachilar, 3-ta 4-ta bolasini olib foydalanishingiz mumkin. Mana rossiyskiy so'raganlarga, bu Toshkent olami yo rossiyskiy? Ukrainskiy. Bular nechi pul bo'yapti? Kelganda sal ozgina to'lish bo'yapti. 24 milliondan o't beramiz. Necha oylik bo'g'oz bu? Bu 8 oy yaqinlashib qoldi. 8 oydan yaqinlashib qoldi, hurmatli obunachilar. Mana bu yerda ukrainka. Ularni narxi 27 million o't beradigan joyi bor. Bularni o'zi ukrainkaga qiziqqanlar, shohiga qiziqqanlar. Mana 8 oydan o'tdi. 4 kuraya bularni tushi. 4 kuraya, 2 kuraya. Birinchi qorin. Mana azizlar, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari bemalol obuna bo'lib, xudo xolasa. Aka, menga qana, yana bitta oydinlik kiritinglar, endi oxirida ko'pchilik oxirigacha qiziqib ham ko'radi-da. Mana masalan, shu narsa 26.5 millionga pishdi deylik. 3 kun ichida pulini konkret hal bo'lganlar ham bor-da, mana bank bilan konkret kredit. 26.5 millionga shu berib yuborasa. Foiz yo'q bizda. Birga bir. Birga bir. O'ziga o'zini swap olib chiqib ketishlar mumkin. Xolasa valyuta, xolasa so'm, farqi yo'q. Mana. Hurmatli obunachilar, orqalari ham korobka. Bemalol mana. Nemis parodaga o'xshaydi, ukrainka lekin. Ostlari mana, sasoklari ham. Sog'anda yoraveradi. Bemalol birinchi qoringingni Allohni buyurgani bo'ladi. Ko'zlangan necha yil, 15 yil tajribasidan kelib chiqib, birinchi qoringa qancha sut beradi bu? 20 tadan sal teparoq beradi. Biz garantiya bermaymiz, lekin mana akamiz 25 yillik tajribadan kelib chiqib 20 tadan oshib beradi, deydilar. Azizlar, omon bo'linglar. Bemalol kelib, shartnoma asosida olishingiz mumkin. Xonadoningizda mana shunday sigirlar har doim to'lib tursin. Niyat qilganlar, xudo xolasa obuna bo'lib kanalimiz rivojlantirishiga
o'z hissanglarni qo'shinglar. Yanada bizdan chiroyli videolarni kutib qolasizlar. Xudo xolisa mana shunda sementallarni udar-udarlaridan xudo xolisa niyatimiz bor, olib kelib xalqqa rozi-rizoligini olib sotish. Kelinglar bemalol sigirlarimiz ko'p. Xudo xolisa yaxshiliklar bilan uchrashinglar, omon bo'linglar.